Bir bolaning kulgusi sizni qo'lingizda. 3 oyligida anaqa qilingani, priютga olgan, Keyin karantin paytlarida shu bilan komaga tushdi. Komada reanimatsiyadan bitta yostiqda olib chiqib yurdimda, bitta yostiqda ko'tarib yurdimda. Ana bo'shligidan. Ushlagan joyi ko'karib qolardi. hozir doktorlarga ko'rsatib kelyapsiz. Ha. Har 10 kunda lecheniya olamiz. Qancha pul ketyapti lecheniyalarga? Agar umumiy qilib hisoblasam, dori-darmoni bilan 12 million bo'lib qoladi. Undan tashqari har oyda olib borayotgan massaj, LFKlari, shug'ullanishlari ham shu buni. Undan tashqari qo'shimcha shu immunitet ko'taradigan dorilari bilan birgalikda kuniga 550-600 ketyapti. Ehson qilmasanglar bo'lmaydi do'stlar. Ehson qilish qo'lingizdan kelmasa shu videoni yaqin do'stinglarga tashlab qo'yinglar. Qatlarga ko'rsatdingiz? Toshkentga ko'rsatdim, Samarqandga ko'rsatdim, Andijonga olib bordim. Isroilga analizlarni topshirdik, balki naslimmikan dedik. U orttirilgan ekan. Ha, orttirilgan ekan. Agar karantin bo'lmaganida, shu meni o'g'lim shu taksilar bo'lganida, ya'ni shu o'z vaqtida olib borilganimda shunaqa bo'lib qolmasdi-da. Shuncha kunlar ko'rmasdim. Do'stlar, qo'lingizdan kelgancha ehson qilinglar, iltimos sizlardan.